Assalomu alaykum o'quvchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan xaritalar va masshtab mavzusini ko'rib o'tdik. Darsimizni o'zbek tilida va ingliz tilida davom ettirdik. Endi darsimizning davomini rus tilida boshlaymiz. Demak, masshtab rus tilida ham masshtab deyiladi. Osonmi? Masshtab. Xarita esa rus tilida karta deyiladi. Karta. Xarita. Karta, xarita. Demak, biz ushbu xaritamiz yordamida x nuqtadan turli masofalargacha bo'lgan, ya'ni turli joylargacha bo'lgan masofalarni aniqlab oldik. Xaritadagi o'lchamini va umumiy nima deb olsak bo'ladi? Real hayotdagi o'lchamini. Tushunarlimi? Masalan, x nuqtadan B nuqtagacha, ya'ni daraxtlargacha bo'lgan masofa bizda masalan 30 santimetr chiqishi mumkin, ammo bu real hayotda balki 100 kilometrga teng bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Demak, biz ushbu misollarni darsimiz davomida sizlar bilan ko'rib chiqdik. Endi o'quvchilar, ushbu so'zlarni rus tilida qanday nomlanishini bilib olishimiz kerak. Birinchi nuqtamiz B nuqta. Demak, nuqta tochka edi rus tilida. Tochka B. Tochka B'da nima turibdi? Daraxt turibdi. Daraxt rus tilida derevo deyiladi. Derevo. Derevo, daraxt. Keyingi nuqtamiz tochka A. Tochka A'da nima turibdi o'quvchilar? O'rmon. O'rmon rus tilida les deyiladi. Les. Les. O'rmon. O'rmon. Keyingi nuqtamiz tochka Y. Tochka Y'dachi bizda dengiz turibdi. Dengiz rus tilida morye deyiladi. Morye. Keyingi S nuqtamiz, demak bizda X nuqtadan qasrgacha bo'lgan masofa chizmada 60 cm. Ammo hayotda 60 cm emas, masshtabga qarab o'zgaradi, bilamiz. Demak, S nuqtada turgan jism bu nima bo'ladi? Bizda qasr. Qasr rus tilida zamok deyiladi. Zamok. Zamok, qasr. Xo'p, keyingi oxirgi bizda turgan D nuqtada nima turibdi o'quvchilar? Ko'l turibdi. Ko'l rus tilida ozero deyiladi. Ozero. Ozero, ko'l. Tushunarlimi? Ozero, ko'l. Endi bizda ikki xil masofa bor, to'g'rimi? Masshtabda chizmadagi masofa va hayotimizdagi masofa. Aytganimdek, xuddi bir shahardan ikkinchi shahargacha bo'lgan chizmadagi masofa 20 santimetrga teng bo'lishi mumkin, ammo uning hayotdagi o'lchami balki 400 kilometrga tengdir. Tushunarlimi? Demak, chizmadagi masofa tushunchasi bor va hayotdagi masofa tushunchasi bor. Va biz ushbu ikkala so'zning rus tilida qanday nomlanishini bilib olishimiz kerak, o'quvchilar. Rus tilida ushbu ikkala so'z yozib ko'rsataman. Масштабируемое расстояние, demak, masshtabdagi masofa. Masshtabdagi masofamiz va bizda haqiqiy masofamiz bor real hayotdagi,
фактическое расстояние. Фактическое расстояние bu masshtabdagi kartadagi masofa bo'lsa, фактическое расстояние hayotdagi o'lcham. Ya'ni hayotdagi o'lcham bu, hayotdagi masofa bizni o'zimiz tilimiz bilan aytganimiz aslida haqiqiy masofa yoki haqiqiy o'lchami, tushunarlimi? Asl yoki haqiqiy. Tushundingmi? Tushunib olgan bo'lsangiz, endi sizlar bilan misol yechsak bo'ladi. To'g'rimi o'quvchilar? Demak, boshladik. Расстоянию на карте в расстоянию на карте. Demak, bizda kartadagi masofa 2,7 сантиметр соответствует 54 kilometr. Demak, kartadagi masofamiz 2,7 santimetr bo'lsa, buni biz asl hayotdagi masofamiz 54 kilometrga teng bo'ladi. Tushunarlimi? Endi чему равно реальное расстояние, mana реальное, haqiqiy masofa между городами, если на карте ему соответствует 12,6 santimetr. Demak, bizni kartamizda 2,7 santimetr real hayotda 54 kilometrga to'g'ri keladigan bo'lsa, deyapti. 12,6 santimetr real hayotda qancha kilometr bo'ladi deb so'rayapti bizdan. Mana A va B shaharlar orasidagi masofa 2,7 santimetr. Bu kartadagi. Aslida esa bu necha kilometrga teng? 54 kilometrga teng. Tushunarlimi? Va biz pastda shkala ko'rinishida ham buni chizib qo'ydik. Shkala ko'rinishida. Shkala ko'rinishida qanday bo'ladi? Mana bu yergacha 1, 2 va mana bu yerda 7. Tushunarlimi? 2,7. Endi o'quvchilar, mavzuga qaytamiz. 2,7 santimetrga 54 kilometr to'g'ri keladigan bo'lsa, qisqasi 12,6 santimetrga necha kilometr to'g'ri keladi deb bizdan so'rayapti. Tushunarlimi? Demak, bizda masshtablarimiz bir xil. Xaritaning masshtablari bir xil o'quvchilar. Tushunarlimi? Bir xil masshtabli xarita. Demak, biz nima ish qilishimiz kerak? Avval xaritaning masshtabini topib va bizda mana bu nima turibdi? Chizmadagi o'lcham turibdi. Undan real hayotdagi o'lchamni topishimiz kerak. Ammo ikkala masshtab bir xil, to'g'rimi? Ikkala masshtab bir xil. Keling, mana buni real hayotdagi o'lchamini x deb belgilab oladigan bo'lsak, bizda mana bunday ifoda kelib chiqadi o'quvchilar. 2,7 santimetr taqsim 54 kilometr teng bo'ladi bizda 12,6 santimetr va x kilometrga. Tushunarlimi? Nima bu? Ikkala masshtablarni tenglashtirdim. Bu bizda birinchi xaritamizni masshtabi edi, 2,7 santimetrga 54 kilometr to'g'ri kelishi. Bunizda esa 12,6 santimetrga x kilometr to'g'ri kelishi. Nima uchun ikkalasini birlashtirdim? Masshtab bitta ikkalasi. Tushunarlimi? Biz endi mana bu yerda santimetr, bu yerda kilometr bo'lsa, kilometrni santimetrga aylantirib o'tirishimiz shart emas, chunki biz x ni topishimiz kerak. X ni topishimizda x ham kilometrda chiqishini xohlasak, mana bu kilometrni santimetrga almashtirishimiz shart emas. Endi biz buni proporsiya shaklida osongina yechib qo'ysak bo'ladi. Demak, nima qilamiz? X ni 2,7 ga ko'paytiramiz. 54 ni esa 12,6 ga ko'paytiramiz. Demak, 2,7 ko'paytirilgan x teng 12,6 ko'paytirilgan 54. Tushundikmi? Endi buni yechish uchun 12,6 ni 54 ga ko'paytirib 2,7 ga bo'lish kerak. Ammo biz 2,7 va 54 ni 2,7 ga qisqartirib yuborsak bo'ladi. Tushunarlimi?
Demak, 54 ni 2,7 ga qisqartiramiz. Keling, mana bu yerdan hisoblab qo'yamiz o'quvchilar. Mana bu yerdan yozaman. X teng 12,6 ko'paytirilgan 54 taqsim 2,7. Tushunarlimi? 54 ni 2,7 ga bo'ladigan bo'lsak nima chiqadi bizda? 20 chiqadi va biz 12,6 ni 20 ga ko'paytirib qo'yishimiz kerak. 10 ga ko'paytirganda virgul surilib 126 chiqadi va 126 ni 2 ga ko'paytirsak bo'ldi. Bizda chiqadi 252 kilometrda. Tushunarlimi? Demak, bizning 12,6 santimetrga to'g'ri keladigan mana xaritamizdagi ikki shahar orasidagi masofaning aslida real расстоянияsi, ya'ni haqiqiy hayotdagi o'lchami 252 kilometrga teng. Tushunarlimi o'quvchilar? Misol tushunarli bo'lgan bo'lsa, o'ylaymanki, shartini va yechimini tushunib oldingiz. O'zingizga qulay usulda hisoblashni o'rganing o'quvchilar va yana bir bora sizlar bilan birgalikda yangi so'zlarni birgalikda takrorlaymiz. Demak, masshtab, karta bu xarita o'quvchilar, derevo daraxt, les o'rmon, more dengiz, zamok qasr, ozero ko'l va масштабируемое расстояние masshtabdagi masofa va faktическое расстояние hayotdagi asl haqiqiy masofamiz o'quvchilar. Darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, uyga vazifani o'z vaqtida bajarishni unutmang o'quvchilar. Albatta, qo'llanmadan yana bir bora darsni yaxshilab o'qib chiqishingizni maslahat beraman. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha